Boshimga tuhmatlar yog'ilib kelar, xuddi baland tog'ning toshlari kabi. Atrofda yolg'onlar aylanib yurar, go'yo bomba tushib portlagan kabi. Yaqinim deganlar keldi-yu ketdi, ko'nglimdan ishonchni sug'urib ketdi. Yetmagandek menga ayblar ag'darib, bo'ynimga tuhmatlar tashladi ketdi. Ba'zida ichimni tirnar bir savol, vaqtim o'shalarga ketibdi zavol. Bir kun senlarga ham keladi shu kun, tayyor tur boshingga qaytadigan kun. Ayblarim shundoq ham o'zimga ayon, senlarga ayblarim qilmasin ziyon. Senlar osmonlarda uchib yuringlar, essiz senlarga ketgan umrlar. Bitta menga emas, boshqalarga ham. Sanasam tuhmat qilgan insonlaring kam. O'limni unutding, gunohni unutding, dunyoning maishatiga oson ko'nikding. Balki tuhmatlaring bir kuni qaytib, anglaysan, eslaysan ko'z yoshlar to'kib. Bilaman qaytasan, qaytishim xohlab, men ketgan bo'laman o'z yo'lim tanlab. Hali o'lmagansan, hali tiriksan. Allohning oldida baribir ojizsan. Vaqting borida to'g'ri yo'lga qayt. Gapim yolg'on bo'lsa, yolg'on deb ayt. Barcha xatoyingga ko'z yumib keldim. Tuhmatlar qilsang-da yana jim turdim. Chidadim bariga sevganim uchun. Mana o'zing qolding ketganing uchun. Endi insonlarga ishonmayman hech. Menga qaytmoqchilar, qaytmang, endi kech. Ko'nglimni butunlay qulflab qo'ydim. Inson degan zotiga ishonmay qo'ydim.